Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari, Semital ishqozlar. Semitallar makoniga xush kelibsizlar. Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan rekord yermamizdan yangilik. Mana yangi partiya keldi o'rtoqlar. Ikkinchi qora, ichida nech bitta uchinchi qorim bor-a? Hurmatli obunachilar, kanalimizga mehmon bo'lsangizlar podpisasi tugmachasini bosib obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Bugungi sanamiz 22 sentyabr haftani payshanba kuni. Mana o'rtoqlar sekin abzor qilib ko'rsatib yurg'izib. Rangi tunulardan kelgan hurmatli obunachilar. Sayfada amraqa chiroylilarni hech bilan hech bilgacha zagon ukam. Videoni boshlayveramiz. 24 milliondan 30 million kami bor. Hurmatli obunachilar. Hop, bu yerda nechta 3 chiqora? 2 3 3 qorim bor, qaysi shunda? Ana u. Mana oldin turgan 1-chi 3 qorim. E? Narigisi bo'lsa kerak, peshanasi g'ijim. Buma. Shunisi 3 qorim degan, qolganlari 2 qorim. 1-chi qorimlari ham bor. Xudo xolasi mana qalar necha litr sutga? Ular 30 ta beraveradi. Berada 30 ta. Stilinchidagida bular. Bo'yning ichki stilinchidagi. 93li bilan 002 57 57 raqamiga hurmatli birodarlar telefon qilib savdolashishingiz mumkin. Oldindan sizlarga chin dildan rahmat tilab qolamiz. Oldingi chiqargan videodagi sigirlar kostyumasi sotilib o'z egalariga yetib bordi. Chunki sayfida ukamizni sog'inni, kechki sog'inni ko'rsatib beramiz. Ertalab kun tashamadik. Sog'inni ertalabkisini ko'rsatib bering degan akamiz bor edilar Rossiyadan. Aka u sigir sotildi mana, semitallar zo'rlari kelgan. Zagon to'la. Men shu ikki chiqorni. Men ham ikki chiqorini. Germaniya. Jonivor juda ham chiroyli ekan. Haqiqatan ham buqa basharasi. Necha pulga bitadi bu deysan-a shuni? Bu qaysi o'zi 30ligi? Bu bor. Bu? Ana bu. E bunisi. Yana bitta bor. Shu uchalasi 30 milliondan ikkinchi qoringa so'ralish. Bir xudo xolasa bozorda qanday savdo qilgan bo'lsangiz, xuddi shundan savdo qilishingiz mumkin. Fermer, to'g'rimi? Sigirlar ko'p, juda ham. Mana oyoqlariga e'tibor beringlar, hammasi chiroyli. Mana qimmatdan yurg'izinglar. Cho. Qayda? Qotib qotdi. Mana. Jonivorlar ko'zing to'ymaydi deganlaridan. Mana bu rangi chiroyli ekan-da. Itu bu. Kanalimizga mehmon bo'lsangizlar podpisasi tugmachasini bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Zo'rlari bor, ichkarida sementallari, yetuvlari ham bor. Bular necha oydan necha oylargacha bo'g'az? Kichkina vozi 7 oylik. Qolgani 8 oydan o'tgan. Ma'lum 8 oydan o'tgan. O'tgan-a shu? Narxi 8 oydan o'tgan. Mana bu 7 oylik. Xullas, 1.5 oy ichida hammasi shu tug'ib bo'ladi. Kanaldan uzoqlashmaysizlar. Ichkarida zo'rlari bor, xohlasa. Semital ishqozlariga kanalimizni sirkasini tarqatib o'rtoqlar shunday yordam berasizlar degan umiddamiz. Haqiqatda chiroyli. Mana ko'ringlar. Igman basharasi boshqachada. Sementalni doholasi etdiga unisini. Hammas prifkalarni qiling yana bular. Ana savol javobdan o'tgan.
Qattan sigir olishingizdan qat'iy nazar sog'lomligini sinab, tekshirib olishingizni tavsiya beramiz. Xonadoningizda shunday sigirlar to'lib tursin. 93li bilan 002 57 57 raqamiga, 88li bilan 657 57 57 raqamlar pastdan ishlab turibdi shu telefon raqamlar. Bemalol telefon orqali kelib so'dalashib, telefon ishlarini ham bitirsanglar bo'ladi. Uzoq yaqinda kuzatib borayotgan aka-ukalarimiz Yevropa va Rossiya davlatlaridan. Mana shunda mana shu sigirimizni shunda skrin ishot qilib Telegram orqali tashlab bersanglar, aniq narxi necha bo'l, dastavkasi qanaqa, hammasini kelishtirib beramiz. Dastavka xizmatlari Toshkent viloyat bo'ylab bu yoq Angrengacha, bu yoq Yangiyo'l oxiri Chinoz boshlanishigacha bepul. Turish qara orasini ochib qo'ygan. Ko'rasizlar, rekord fermada rekordsmen sigirlar juda ham ko'p. Narigi zagon ham to'la, narigi zagon ham to'la. Narigi zagonda qora olalari ham bor, ularni ham obzorini chiqarib beramiz. Mana semental ishqozlariga addeni video qilib berdik. Sementallar soni nechta bo'ldi? Buxoroda 9 ta, narxida 4 ta, 10 ta, 10 ta. 10 ta, 23 ta semental bor, ichida kelib tanlab olish imkoniyati sizlarga beriladi. Bemalol 10 ta olasin, 5 ta olasin. Tanlab olsa bunaqa naqd bo'lmasa kerak, ya. Bir 26 dan olganing 25, 25 yarim aylanadi. O't beradi. Quyuq suyi ichida 30 million dollar ham ketaveradi, to'g'rimi shu narxda? Ko'proq oladiganlar bo'lsa. Ko'proq oladiganlar bo'lsa, bemalol tushirib berishadi, dastlabki xizmatlarni qilib berishadi. Hammaga omad tilab qolamiz, siz kanaldan uzoqlashmaysizlar. Yaqin birodarlaringizga tarqatib qo'yishingizni tavsiya beramiz. Sigir olayotganda e'tibor beringlar, yeyish ichish sog'lomligini telefon orqali so'da qilasizlarmi? Sinab olishingizni tavsiya beramiz. Zamini bor, ustuni bor joydan olishingizni tavsiya qilamiz. Kelib yeyishini sog'in bo'lsa sog'inini ikki mahal, kerak bo'lsa uch mahal tekshirib olishga sayfatdan beraverasizlar. Bemalol tekshirib olaversin, yeb ichishigacha. Bemalol. Mollar hech qayerda hech qanaqa nuqsoni yo'q. Aynasi chetdan telefon qilib olsa, xudo xolisi bularni ko'z qorasig'idek olib beradigan dastavkalarimiz ham bor. Bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.